dünyadaki yaxşı adamlardan biri Bahodir edi. Hammaga yordam berar, ularni xursand qilishga harakat qilardi. Oxirida o'zi eng baxtli insonga aylanardi. U sof yurakli odam edi. Bir kuni do'kondan chiqayotganda yosh bir ayolning ahvoli diqqatini tortdi. Rangi o'chgan, qo'llari sovqatgan va bo'yni bukilgan edi. Nega bu ahvolda ekan, deb o'yladi. Ayol Bahodirni ko'rgach darrov oldiga bordi. Og'ir ahvolidan nolib, "Menga faqat siz yordam bera olasiz", dedi. Bahodir xavotir ola boshladi. Ayol gapida davom etdi. "Mening erim yo'q. 3 yoshli o'g'lim kasalman. Operatsiya uchun katta pul kerak. Bolamni tashlab ishlay olmayapman. Operatsiya puli uchun siz yordam bera olasiz", deya iltijo qildi. Bahodir darrov do'konga kirdi va savdo pulini borana berdi. Ayolga, "Alloh xohlasa bolangizga foydasi tegadi", dedi. Ayol xursand bo'lib pulni oldi va u yerdan ketdi. Bahodir esa ko'ngli xotirjam uyiga ketdi. O'g'lini quchoqiga olganda yana o'sha ayol yodiga tushdi. Yordam berganidan o'zini baxtiyor his etdi. Oradan 3 hafta o'tdi. Bahodir xonasida gazetalarni ko'rib chiqayotganida o'sha ayolning suratiga ko'zi tushdi. Xabar diqqatini tortdi. Xabarda "Soxtakor ayol oxiri qo'lga tushdi", deb yozilgandi. Xabarni diqqat bilan o'qib, ayolning kasal bolasi yo'qligini bildi. Darrov gazetani yopdi. So'ng o'zida yo'q huzur bilan gapirdi. 3 haftadan beri eshitgan eng yaxshi xabarim shu bo'ldi. Xayriyat, ayolning kasal farzandi yo'q ekan. Hikmatlar xazinasi kitobidan. Xulosa o'zingizdan.